Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Muyassar Razzoq va haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi Davlat akademik katta teatrining opera solistikasi Muyassar Razzoqova 1964-yil 29-fevralda Qoraqalpog'istonning Beruniy shahrida tug'ilgan. 1988-yilda Ashrafiy nomidagi Toshkent Davlat konservatoriyasining opera sinfida tahsil olgan. Shu yili Alisher Navoiy nomidagi O'zbek akademik katta teatrida opera solistika sifatida mehnat faoliyatini boshlab, teatrda sahnalashtirilgan o'zbek va jahon klassikasi operalarida asosiy partiyalarni ijro etgan. Umar Xayyomda Feruza, Diloromda Dilorom, Layla va Majnunda Layla, Silvia Sartaroshida Razina kabi partiyalar yosh opera solistikasining qisqa davr ichidagi ijodiy mehnatining mahsulidir. Xonanda dillarga orom beruvchi dilbar qo'shiqlari bilan ham keng jamoatchilikning nazariga tushdi. Kashmirda dugonalar, oq kabutar, sevimli yorim kabi lirik qo'shiqlar. Keyinchalik o'z ijodiy yo'lini tanlab, vatan iftixor, men o'zbek qiziman, vatan azizdir, gullar valsi, bahor nafasi, vatan madhi, sevgi izhori, mehring bilan yashaymiz, vatan millat bayrog'i kabi mustaqil O'zbekistonni madh etuvchi, ona vatanni qadrlash, uni e'zozlash, mustaqillikni mustahkamlash kabi mazmunga ega bo'lgan yetakchi ruhdagi ashulalarni aytib, el o'rtasida qadr topdi. Iste'dodli opera solistikasi va xushovoz xonanda Muyassar Razzoqova O'zbekiston Respublikasi xalq artisti 1998-yil unvoni sohibidir. U 1999-yilda O'zbekiston Oliy Majlisiga deputat etib saylangan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.